Köpçilik şoprak alanı qiyratgan 3 ayaklı indemes radarını, fakat men shu radar topib turibdi. 7700S modelimiz, legenda modelimiz lazer orqali 3 ayaklı radarni topib turibdi. Hozir buni sizga isbotlab beraman. Bu modelimiz, e'tibor bering, Black emas, oddiy modelimiz, S modelimiz, ya'ni 7700S modelimiz. Bu radarda lazerni diapazonni настройка dan ochiq qo'ysangizlar, 3 oyoqli radarni lazer deb topib beradi. Hozir bu videoda ko'rib turganingizdek 7700S modelimiz lobdan faqat oldindan topadi, orqadan emas. Lobdan 3 oyoqli radarni lazer orqali lazer deb topib berib turibdi. Radarni turishina qarab lazer deb topib beradi. Gündüz bo'lsa ham, kechqurun bo'lsa ham bemalol topadi. Qarang, buning uchun radaringizdan lazerni diapazonni настройка dan ochib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Agar настройка da lazerni diapazoni chiqmasa, bizga yana kelsangizlar, прошивка dan lazerni yoqib beramiz. Ma'lumot uchun, 3 oyoqli indamas radarimiz 25-30 metrdan nariyog'ida sizni tezligingizni o'lchab ham, sizni rasm ham tushirib bilmaydi. Bu videoni 7700S ishlatib yurgan mijozlarimizga срочный jo'natib qo'yasizlar, manfaatli bo'lsin. 77 ishlatib yurganlar lazerni diapazonni albatta ochib qo'ying. Siz ham tekshirib ko'rsangiz bo'ladi. Siz qanaqa radar ishlatishingizni shu videoni kommentariyasida yozib qoldiring. Keyingi video sizni radar to'g'risida bo'ladi.